Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, aziz qishloq xo'jaligi xodimlari. Joriy 2025-yilda mamlakatimizda qishloq xo'jaligi sohasida alohida e'tibor qaratilib, bu borada muhtaram prezidentimiz bir qator muhim qaror va farmonlarni qabul qildilar. Natijada qishloq xo'jaligida tub o'zgarishlar amalga oshirilib, ko'plab ijobiy yutuqlarga erishildi. Viloyatni yil yakuni bilan yalpi qishloq xo'jaligi hajmi 40 trillion so'mni tashkil etib, 104,6% ga o'sishi kutilmoqda. Viloyatda 66 ming gektar maydondan o'rtacha 85 sentnerdan 561 ming tonna don yetishtirildi. Mingbuloq, Uchqo'rg'on, Pop, To'raqo'rg'on, Chus, Chortoq, Kosonsoy, Namangan tumanlari g'allakorlari munosib ulush qo'shib gektaridan 90-100 sentnerdan g'alla olishga erishdilar. Paxtachilik sohasida 48.900 gektar maydonda har gektardan o'rtacha 46 sentnerdan jami 224 ming tonna paxta xomashyosi yetishtirilib, belgilangan shartnomaviy reja 104,6% ga bajarildi. Bu paxtachilikdagi o'zgarishlar albatta muhtaram prezidentimizning sohada amalga oshirilgan ilmiy, innovatsion yondashuvlar asosida yaratib bergan sharoitlardan dalolat beradi. Qishloq xo'jaligida yerdan unumli foydalanish, yerga yer qo'shish masalalari juda ham muhim hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, Namangan viloyatida so'nggi 7 yilda 45 ming gektar, shu jumladan 23 ming gektar sug'oriladigan maydonlarni suv ta'minoti yaxshilanib, qaytadan oborotga kiritildi. Shuningdek 22 ming gektar yaylov yerlar yangitdan o'zlashtirildi. Bog' tokzorlar barpo etish yo'nalishida ham joriy yilda 3,2 ming gektar mevali bog' va uzumzorlar barpo etildi. Kam hosilli, iqtisodiy samarasiz 1,5 ming gektar bog' va tokzorlar rekonstruksiya qilindi. Kuz faslining o'zida 632 gektar yangitdan bog'lar barpo etildi. Kanallarni betonlashtirish bo'yicha dasturga kiritilgan 7 ta loyihada 42,3 kilometr kanallarda rekonstruksiya ishlari amalga oshirilib, suvning oxirgi yetib bormaydigan dalalargacha yetkazib berish ta'minlandi. Mazkur ishlar natijasida 34,6 ming gektardan ortiq yer maydonlarini suv ta'minoti hamda 3 ming gektardan ortiq maydonda sug'oriladigan yerlar meliorativ holati yaxshilandi. Mana shu ijobiy o'zgarishlarni inobatga olib, kuni kecha hurmatli prezidentimizning qishloq xo'jaligi xodimlari kuni munosabati bilan soha rivojiga munosib hissa qo'shgan yurtdoshlarimizdan bir guruhini mukofotlash to'g'risidagi farmonlari bilan viloyatimizdan ham 6 nafar qishloq xo'jaligi fidoyilari O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan qishloq xo'jaligi xodimi faxriy unvoni, fidokorona xizmatlari uchun ordeni, mehnat shuhrati ordeni, shuhrat medallari bilan taqdirlandilar. Albatta bu mukofotlarning negizida qishloq xo'jaligi xodimlarining fidoyi mehnatlari yotibdi. Aziz do'stlar, qishloq xo'jaligi xodimlari kirib kelayotgan yangi 2026-yilda ham qishloq xo'jaligini yanada rivojlantirish borasida oldimizga aniq maqsadlar qo'yganmiz. Birinchidan, 2026-yil davomida 4 ming gektar maydonlarni o'zlashtirib, sug'oriladigan yerlar toifasiga o'tkazilish hisobiga qayta foydalanishga kiritiladi. Ikkinchidan, 49 ming gektar maydonlarga chigit ekilib, har gektar maydondan o'rtacha 52 sentnerdan jami 253 ming tonna paxta xomashyosini yetishtirishni o'zimizga maqsad qilib olganmiz. Bunda 30 ming gektarda Shinjon tajribasi asosida qo'shqator tomchilatib sug'orish usulida, 15 ming gektarda qo'shqator oddiy plyonka osti usulida, 5 ming gektarda qo'shqator ochiq usulda chigit ekilishi ta'minlanadi. Uchinchidan, 64.400 gektar kuzgi boshoqli don ekinlari har gektarga 100 sentnerdan hosil olishi ta'minlanadi. To'rtinchidan, 2026-yil hosili uchun 14.300 gektar sholi ekilib, 69 ming tonna sholi yetishtiriladi. Dukkakli ekinlar 32.448 gektarga ekilib, 65 ming tonnadan ortiq dukkakli don ekinlari yetishtiriladi. Moyli ekinlar 20 ming gektardan ekilib, 40 ming tonnadan ortiq moyli ekinlar yetishtiriladi. Kartoshka ekish ishlari ham 17.800 gektarda amalga oshiriladi va 356 ming tonna kartoshka yetishtiriladi. Albatta bu ishlarimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda muhim omil bo'lib hisoblanadi. 5-dan 2026-yil davomida qishloq xo'jaligi sohalarida jami 50.600 bitta, shundan 3.862 ta doimiy hamda 46 ming mavsumiy yangi ish o'rinlari yaratiladi. 6-dan 2026-yil hosili uchun barcha toifada jami 19,5 ming gektar avgust-sentyabrda piyoz va sarimsoq piyoz
90 bosti usulida sabzavotlar ekilib, 597 ming tonna ertangi mahsulotlar yetishtirilishi kutilmoqda. Sabzavot yetishtirishda hosildorlikni oshirish hamda eksportbop mahsulotlar hajmini ko'paytirish maqsadida 4 ming gektarda intensiv sabzavot yetishtiriladi. Bu maydonlarda hosildorlik 260-270 sentnerga yetkaziladi va 107 ming tonna mahsulotlar yetishtirish imkoni yaratiladi. 7-dan 2026 yil uchun hududlardan qiymati 344 milliard so'mlik 647 ta yangi qishloq xo'jaligi texnika va agregatlari qishloq xo'jalik korxonalariga yetkazib beriladi va texnika ta'minoti 105% ga yetkaziladi. 50 dan ortiq zamonaviy paxta terish mashinalari, 5 ta g'alla o'rish kombaynlari, 43 ta yuqori unumli haydov traktorlari, 13 ta lazerli yer tekisdagichlar yetkazib beriladi. 8-dan 2026 yilda dala chetlariga 451 gektar hamda sug'orish va kollektor drenaj tarmoqlari atroflariga 707 gektar maydonlarga mevali daraxt ko'chatlari ekiladi. 9-dan 2026 yilda 50 kilometr uzunlikdagi kollektor drenaj tarmoqlari yopiq drenaj tizimiga o'tkazamiz. Natijada 110 gektar ekin yer maydonlari qo'shiladi hamda bir nechta yuzlab mana shu yangi xizmat servis obyektlari qurish va ularning hisobiga yangi ish o'rni yaratish imkoniyati yaratiladi. 10-dan yangi yilda suv tejovchi texnologiyalar jami 30.629 gektar maydonni, shundan 5.000 gektarda tomchilatib, 6.000 gektarda yomg'irlatib sug'orish tizimlari joriy qilinadi hamda 11.000 gektar jami maydonlarda lazer uskunalar yordamida tekislanadi va 769 million kub suv iqtisod qilinadi. Keyingi yo'nalishlarda suv tejash masalalariga alohida e'tibor qaratilgan. Xususan viloyatdagi 70% nasos stansiyalari davlat xususiy sherikchilik asosida boshqaruvga beriladi. Shundan dastur doirasida Chortoq, Pop, Uychi, Davlatobod hamda Norin tumanlari hududlaridagi 30 kilometr uzunlikdagi 7 ta kanallar betonlashtirilishi ta'minlanadi. Melioratsiya obyektlari bo'yicha 13 kilometr uzunlikdagi kollektorlar, 6 ta tik drenaj quduqlari qurish va rekonstruksiya qilish ishlari amalga oshiriladi. 25-26 yillarda kuzgi qishki tadbirlarda klaster va fermer xo'jaliklari hisobidan 2400 kilometr uzunlikdagi ichki sug'orish tarmoqlari betonlashtiriladi. 11-dan viloyatda chorvachilik va uning tarmoqlarini rivojlantirish maqsadida aniq rejalar belgilangan. Umumiy hisobda 694 milliard so'mlik 74 ta loyihada 775 nafar ishchi o'rinlari yaratiladi. Shuningdek, baliqchilik sohasida ham juda katta oldimizga rejalarni olganmiz. Hurmatli Prezidentimiz Namangan viloyatiga tashriflarida Norin tumanida tashkil etilgan super intensiv usuldagi baliq yetishtirish loyihamiz bilan tanishdilar. Bugungi kunda 300 ta shunday hovuzlar tashkil etilib, Norin tumanini drayverini asosiy baliqchilikka o'tkazildi. Hurmatli Prezidentimiz topshiriqlariga asosan Norin va Uchqo'rg'on tumanlarida bu tajribani ommalashtirib, bunday hovuzlar sonini 1000 taga yetkaziladi va mana shu oddiy usuldagi 1000 gektardan ortiq baliqchilik hovuzlarini tashkil etish samarasini beradigan tizim yaratiladi. Albatta bu ishlar barchamizning hamkorligimiz, bir maqsad yo'lida qat'iy va tizimli ish tashkil etishimiz orqali amalga oshiriladi. Fursatdan foydalanib barchangizni qishloq xo'jaligi xodimlari kuni yangi 2026 yil bilan o'zim nomidan, viloyat rahbariyati, viloyat faollari nomidan tabriklayman. Bu yilgi barakali yilimiz keyingi 2026 yilda bundan ham barakali bo'lsin. Yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon bo'lsin.